qishlog'imizdan besh olti chaqirim uzoqda qoraqir degan joy bor odamlar bu yerga axlat to'kadi kechagidek yodimda yozning jazirama issiq kunlarida o'yinchoq mashina yasash uchun qo'shnimiz oybek bilan qoraqirga borib temir tersak g'ildiraklar olib kelgandik oybekning aytishicha qishda bu yerda qarg'a rosa ko'p bo'larkan bu gapni otasidan eshitibdi qarg'alar tunda jarlik ichiga to'planib uxlar emish qish kunlarining birida oybek ikkalamiz qoraqirga yo'l oldik g'ira shira qorong'i tushishi bilan qarg'alar galasining ko'pi daraxt shoxlariga ayrimlari jarlik ichiga kelib qoldi biz qo'limizdagi uzun tayoqlar bilan qarg'alarga yaqinlashganimiz sari ular bir birining pinjiga berkinishga harakat qilar edi ammo uchib ketmasdi oybek qo'lidagi qopni ushlab turdi men qarg'alarni tayoq bilan urib o'ldirdim keyin ularni olib kelib kuchuklarimizga berdik bu ishimni ko'rgan onam meni rosa urishdi jarlik ichiga qo'nadigan qarg'alar juda qarib ketgan ekan shekilli qoravoy ham ularni yemadi shunday bo'lsada baribir kunda kunoroq qarg'a oviga borish odatimizni tashlamadik erta bahorda sigirimiz bolalar hammamizdan ko'ra bobomga yaxshi bo'ldi u kishi anchadan beri betob bo'lib ishtahasi yo'qolib qolgan shifokorlar bobomga ko'proq sut ichib turishini tavsiya qilgandi uyda oilaviy sharoit og'irroq bo'lgani bois doim sut sotib olishga pul topilmas edi bobomning og'zi oqqa yetib ancha tetiklashib ham qoldi har kuni sigirni boqib sutini ko'paytirish esa mening bo'ynimda shuning uchun qayerda o't yaxshi bo'lsa o'sha yoqqa haydab bir kuni dalada qattiq jala yog'ib qoldi yomg'ir shiddatidan yo'l arang ko'rinardi sigirimiz uyda qolgan buzoqchasiga intilib yugurgilab ketdi men ancha orqada qolib ketdim shunda sigirning o'zi uyga borar deya jala to'xtaguncha anhor ko'prigi tagida o'tirdim kechga yaqin yomg'ir tingach uyga kelsam sigir yo'q suvda bo'lgan ahvolimni ko'rib onam nima di, deyishini ham bilmay qoldi sigirni izlab qoraqir tomonga dalaga yo'l oldim yo'lda keta turib onamning sigir yana jarga tushib ketgan bo'lmasin degan so'zlari qulog'imga chalinib o'sha tomonga yurdim ne ko'z bilan ko'rayki yelinlaridan sut oqib yotgan sigirimiz jarlik tubida o'lib yotar tanasi sovib ulgurgan jonivorni u yerdan olib chiqishning foydasi yo'q edi uning ustiga bir to'da qarg'a yopirilib turadi bu voqeaga ancha yillar bo'lsa da bobomni o'sha onda o'ksinib aytgan gapi qulog'im ostida jaranglab turdi shu paytgacha bolalarimga haromloqma yedirmadim birovning haqqiga xiyonat qilmadim endi og'zim oqqa yetganda bu nima koi demak kimnidir dilini noo'rin ranjitganman yoki nohaqlik qilganmanki bu menga berilgan jazo bobomning ko'zidagi yosh uchquni oppoq soqoli silkinib o'zini ayblayotganini ko'rib tursamda bobojon siz emas aslida men sababchiman bu ishlarga qarg'alarning qarg'ishi urdi deyishga j mana oradan necha yillar o'tsaki o'sha damdagi hodisani eslasam vijdonim qiynalib og'zimga alla nima qadalgandek